Assalomu alaykum ahli hurmatli obunachilar. Navbatdagi ishimizni ham bitirib oldik. Bitta xonadagi ikkita o'rnatdik. Birinchi Ramazonni ikkinchi kunida bo'lib ketadi. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna qilasizlar. Birinchisi qurib ketdik. Pollari ham yo'q, ancha qiyin bo'ldi. Hoppa. Hurmatli obunachilar. Ikkinchi pechkamiz bu yuqorida mana. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ikkita xonani xudosi isitib beradi. O'tin, ko'mir, gazga mo'ljallangan pechka. Ikkita xonani o'rtasiga quriladi. Bilmagan odamlarga yana bitta qaytadan aytib ketamiz. Razmeri yangi uy solyapti turganlarga. Razmeri 86-90 cm tashab ketilsa bo'laveradi. Bir o'mni tashab ketishgan ekan. Ancha joy ochiq qoldi. 1,5 g'ish, 1 g'ish, shlakablok, sinchli, pishgan g'ish, xom g'ish bo'laveradi. Shunday uylarga qursa bo'laveradi. Mo'ri обязательно zigzag bo'ladi bizda. Prямо qo'yamiz. Bu oldi tarafi ham yo'q o'zimizdan olib borib o'rnatib yoqib beramiz. Voy. Orqa tarafi. Orqa taraf mana. Hurmatli obunachilar. Ham yo'g'ini olib borib shu uy egasi sement qumini olib beradi, shiperdan chiqaradigan bo'lsa, azbizni olib beradi. Mana shu holatda bitirib beramiz o'zimiz ham yo'g'ini borib. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.